Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz boshlang'ich sinf o'quvchilarda muvaffaqiyatga erishishga intilish motivi, shaxsning ustuvor xususiyati sifatida o'quvchilarda ijobiy fazilatlarni shakllantirish. Bugungi mavzumizni ikki reja asosida yoritib o'tamiz. Birinchi rejamiz muvaffaqiyatga erishishga intilish, ikkinchisi o'quvchilarda ijobiy fazilatlarni shakllantirish. Muvaffaqiyat bu biror bir ishda erishilgan yaxshi natija, yutuq va omaddir. Biz insonlarga o'ylash, fikrlash, orzu qilish va harakat orqali maqsadga yetishish imkoniyati berilgan. Muvaffaqiyatga erishish har bir insonning o'z qo'lida. Muvaffaqiyatga erishishda quyidagi hayotiy qoidalarga amal qilish sizga yordam berishi mumkin. Birinchisi, muvaffaqiyatga erishish uchun tirishqoqlik bilan harakat qiling. Avvalo siz uchun muvaffaqiyat nima ekanligini his qilib olish, shundan so'ng maqsadga erishishni kun tartibingizga aylantirib oling. Masalan, sportchilar chempion bo'lish uchun o'z ustida tinmay ishlaydilar. Ulardan irodasi kuchli va mashg'ulotlarda ko'p mehnat qiladiganlargina zafar quchadilar. Siz ham belgilab olgan maqsad sari barcha imkoniyatlaringizni jamlab harakatdan chekinmang. Muvaffaqiyatga erishish uchun xilma-xil g'oyalarni o'ylang. Ikkinchisi, uddaburon bo'ling. G'oyalaringizni orzularingizdan ham ildamroq yursin. G'oyalar sizni mo'jiza kabi izlamaydi. Uzoq fikrlashlar, aniq tasavvurlar va ijodiy yondashishlar yaxshi g'oyalarga yetaklaydi. Muvaffaqiyatga erishish uchun o'zingiz yoqtirgan ishni qiling. Boshlayotgan ishingiz bor mehringizni bag'ishlang. Yoqtirmaydigan ishni boshlash yaxshi samara keltirmaydi. O'zingiz uchun zerikarli tuyulgan yoki xush kelmaydigan maqsadga erishuvchi yo'ldan voz kechganingiz ma'qul. Uchinchisi, tavakkalchilik muvaffaqiyatning asosiy omillaridandir. Tavakkalchilikka qo'l urmay turib ham tavakkal qilgan bo'lamiz. Shubha bizni o'zimiz xohlagandek bo'lishimizga to'sqinlik qiladi. Tavakkal qilishga qodir bo'la olmasangiz, hayotda hech narsaga erisha olmaysiz. Yutqazib qo'yishdan qo'rqmang. Zero ming yiqilib, ming turib muvaffaqiyatsizliklardan o'tibgina o'ylagan darajangizga erishasiz. Muvaffaqiyat oxiri yo'q yo'l ekanligini unutmang. Ba'zi hollarda insonlar muvaffaqiyatga erishadilar, so'ngra omadsizlikka uchraydilar. Buning asosiy sabablaridan biri muvaffaqiyatni bir yoqlama yo'l deb o'ylaganliklaridir. Muvaffaqiyatga erishdim deb to'xtab qolganliklaridir. Muvaffaqiyatga erishish uchun barcha ishni bajaramiz u muayyan darajaga erishganimizdan so'ng men o'zimni topdim deb avvalgi barcha harakatlarimizni yo'qqa chiqaramiz. Muvaffaqiyat tuganmas yo'l. Muvaffaqiyatni ushlab qolish ham bir iqtidor. Bulardan tashqari hayotda sermulohaza, samimiy, shirin so'z bo'lish, o'rni kelganda dadil, o'rni kelganda o'zini og'ir tutish, atrofdagilarga diqqat e'tiborli bo'lish, katta yutuqlarga erishgan insonlarga havas bilan qarab, ularning ijobiy xislatlarini o'zlashtirish muvaffaqiyatning dastlabki qadamlaridan biridir. Aksariyat yetuk insonlarning hayoti va karyerasi shuni ko'rsatmoqdaki, muvaffaqiyat insonning asosiy kaliti bu vaqtni to'g'ri taqsimlash. Muvaffaqiyatga erishishda quyidagi hayotiy qoidalar sizga yordam beradi. Muvaffaqiyatga erishish uchun tirishqoqlik bilan harakat qiling. Muvaffaqiyatga erishish uchun xilma-xil g'oyalarni o'ylang. Tavakkalchilik muvaffaqiyatning asosiy omillaridandir. Muvaffaqiyat oxiri yo'q yo'l ekanini unutmang. Buyuk faylasufimiz Warren Buffett 100 minglab xodimlarga ega bo'lgan va u o'z navbatda faylasuf va ishbilarmon milliarder bo'lgan. U 100 minglab xodimlarga ega kompaniyalarga egalik qilsa-da, u o'z vaqtini to'liq ishga bag'ishlamagan. Milliarderning so'ziga ko'ra, u ish vaqtini 80%ni kitob mutolaasi va fikr yuritishga sarflaydi. Unga sarflangan vaqtni to'g'ri qarorlar va biznesni muvaffaqiyatli yuritish uchun zarur bo'lgan bilimlar bilan ta'minlaydi. O'zining har kunini minnatdorchilik kundaligini yuritish bilan boshlaydi. Bunda u nima uchun hayotdan minnatdor ekaniga doir 5 sababni qog'ozga tushiradi. Oprah Winfrey shunday dedi: "Kundalik tuting dedi.
va u kundalikka kunlik qiladigan ishlaringizni yozib boring va bugungi kundan bo'lgan yaxshi natijalaringizni yozing va bugun erisha olmay qolgan ishlaringizni yozing deya ta'kidlaydi. Shu bilan bir qatorda Benjamin Franklin bugun qanday yaxshi ish qilishim kerak? Bugun qanday yaxshi ish qildim? Agar bugun kun hayotimdagi oxirgi kunim bo'lganda bajarishni rejalashtirgan ishlarimni qilarmidim deya o'ziga o'zi savol beradi. Steve Jobs qaror qabul qilayotib, bundan nimalar kutilayotganini yozib borgan. Bir necha oydan keyin esa ularni amaldagi natijalar bilan taqqoslagan. Peter Drucker faqat sayr vaqtida kelgan g'oyalarni qadrli bo'ladi deya ta'kidlaydi. Qiziqishlaringiz bo'yicha suhbatdosh toping. Qaror yetuk shaxslarning tajribasi shuni ko'rsatmoqdaki, boshqalar bilan muloqot vaziyatda boshqa tomondan qarash va hatto mutlaqo yangi narsa yaratishga yordam beradi. Shu bilan bir qatorda siz, ya'ni boshlang'ich sinf o'quvchilari muvaffaqiyatga erish uchun sizlar ko'proq kitob o'qing. O'qish xotirani yaxshilaydi, empatiya darajasini oshiradi va stress darajasini kamaytiradi. Shu tariqa oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishishga yordam beradi. Ilm kishilarni yomon odatlardan, razil ishlardan saqlaydi. Ilm bilan shug'ullanish har bir inson uchun hech qachon kech bo'lmaydi, deydi Davoniy. Aflatundan shunday bir naql bor. Qancha vaqtgacha ta'lim olish va ilm o'rganish yaxshi deb so'rabdilar. U nodonlikning va johillikning ayb ekanligi qay vaqtgacha bo'lsa, ilm o'rganish o'sha vaqtgacha yaxshidir deya juda dono javob qaytarganlar. Yaxshining ijobiy fazilatlari quyidagi ro'yxatda o'z isbotini topadi. Birinchisi, aniqlik, fikrning aniqligi va ravshanligi. Fikr elementlari va fikrning o'zida nomnofiqlikli va chalkashlikning yo'qligi. Ikkinchisi, stressga chidamlilik. Bu insonning yuqori ruhiy stressni keltirib chiqaradigan kuchli salbiy hissiy ta'sirlarga dosh bera olish qobiliyati tufayli yuqori baholanadigan yaxshi fazilatdir. Uchinchisi, ehtiyotkorlik. Bu boshqa odamni tinglash qobiliyati. Va shundan so'ng rahimdillik, bu boshqalarning baxtsizligi tufayli yuzaga keladigan achinish va hamdardlik. Hurmat insonning eng yaxshi fazilati bo'lib, u boshqalarning manfaatlarini hisobga olish qobiliyatidir. Ma'naviy saxiylik o'z kuchingizni, his-tuyg'ularingizni va qobiliyatingizni boshqalarga berish qobiliyatidir. Mehnatsevarlik bu har qanday ishni bajarishda to'liq fidoilik bilan harakat qilishga tayyorgarlik, quvnoqlik. Bu barcha hayotiy vaziyatlarda yorqin, ijobiy tomonlarni topishga yordam beradigan ijobiy odamning yaxshi sifati. Shu bilan birgalikda yana bir ijobiy xislatimiz bu nomus. Nomus insonning ichki axloqiy qadr-qimmati hisoblanadi. Minnatdorchilik bu o'z iste'dodlaringiz va tabiat sovg'alaringizdan mamnun bo'lish. Buni oddiy deb hisoblamaslik lozim. Kamtarlik bu birovning irodasiga bo'ysunishga tayyor bo'lgan mag'rur odamning yaxshi sifati. Shu bilan bir qatorda muvaffaqiyatga erishish ayollarda nimalarni ko'proq qadrlanishi bilan ham o'z qiymatiga ega hisoblanadi. Ya'ni ayollar tejamkorlik, o'z mulkingizni va aqliy kuchingizni oqilona boshqarish qobiliyati hisoblanadi. Ayollarda yana shunday bir qobiliyat bor, bu yumshoqlik, xarakterning yumshoqligi va muloyimlik. Bu yaqin odamga nisbatan ta'sirchan, g'amxo'rlik va unga mehribon bo'lishda namoyon bo'ladi. Shu bilan bir qatorda sabr. Sabr kuchning insonning eng yaxshi fazilati va axloqiy barqarorlik va aqlning ravshanligida namoyon bo'ladi. Endi muvaffaqiyatga erishish uchun
erkaklarda qanday jasoratlar borligini, qanday xususiyatlar borligini ko'rib o'tamiz. Birinchisi, jasorat. Umidsizlikka qarshi harakat qilish qobiliyati. Ikkinchisi, donolik. Bu chuqur fikrlash va boy hayotiy tajribaga asoslangan qarorlar qabul qilishdir. Ishonchlilik. Bu qat'iy qarorlar qabul qilish va va'dalarimizni bajarishni o'z ichiga olgan mas'uliyatli shaxsning eng yaxshi sifat hisoblanadi. Yuqorida keltirib o'tgan ayollar va erkaklarning muvaffaqiyatga erishish uchun lozim bo'lgan xarakter xususiyatlari hisoblanadi. Bu xususiyatlarni o'zida mujassam etgan ikki jins vakillari albatta muvaffaqiyatga erishadilar. Endi turli vaziyatlarda salbiy vaziyatlarning fazilatlarning namoyon bo'lishiga e'tibor qiling. Ya'ni karyera ko'tarilish yo'lida yaxshiroq fazilatlar, kuchli odam, ikkiyuzlamachilik, yolg'on, bema'nilik, nafrat va takabburning o'rnini bosa oladi. Ekstremal holat. Sizning sog'lig'ingiz va hayotingiz uchun qo'rquv hissi kutilmagan harakatlarga olib kelishi mumkin. Aldamchi, xiyonatkor, qo'rqoq, zaif, iroda va boshqalar kabi. Munosabatlar, ya'ni rashk, ahmoqlik, ochko'zlik, g'amginlik va dangasalik bunga yaxshi misoldir. Insonning yomon fazilatlari, ayniqsa boshqa odamlar bilan birga yashashda seziladi. Insonning xarakterini nima belgilaydi? Olimlar uzoq vaqt davomida insonning turli xil hayotiy va vaziyatlardagi xatti-harakatlarni o'rganishdi. Ko'pgina tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, odamlarning xarakter xususiyatlari birinchi navbatda genetikaga, shundan keyingina tarbiyaga bog'liq. Bundan tashqari, xulq-atvorning ba'zi jihatlari insonning jismoniy xususiyatlari bilan belgilanadi. Bolalarda xarakterning shakllanishi, ya'ni bolalarda quyidagicha bo'ladi. Xarakter butun hayot jarayonida shakllanganligi azaldan ma'lum bo'lgan. Insonning jamiyatda o'zini qanday tutishi turmush tarzi va muhitiga bog'liq. Shu bilan birga ko'p narsa ota-onalarga bog'liq. Ya'ni mehribonlik, ozodalik, saxovatlilik kabi fazilatlar 5 yoshgacha shakllanadi. Bola ko'pincha ota-onaning xatti-harakatlar modelini qabul qiladi. Shuning uchun kattalar bolalarni tarbiyalash mas'uliyatli kasb ekanligini tushunishlari kerak. Bolalar yoshligidanoq inson xarakterining qaysi xususiyatlari borligini, qaysi fazilatlarga rioya qilish va qaysilardan qochish kerakligini tushunishlari kerak. Shaxsiy xususiyatlar odatda quyidagilarga bo'linadi: ijobiy va salbiy. Bu qanday fazilatlar va inson faqat ijobiy fazilatlardan iborat bo'lishi mumkinmi? Yo'q, albatta. Shaxsning shaxsiy fazilatlari tug'ma va orttirilgan bo'ladi. U yoki bu shaxsiy xususiyatlar bolalarda ham muhim ta'sir ostida bo'ladi. Jamiyat tarbiya oqibatidir. O'z-o'zini tarbiyalash esa bolaning o'zida ko'plab fazilatlar, xususiyatlar, xulq-atvor xususiyatlari, qobiliyatlari, ko'nikmalarini rivojlanishi yoki yo'qolishi mumkin. Bolalarda ijobiy fazilatlarni shakllantirish o'z ichiga olishi kerak bo'lgan qoidalar, ya'ni o'rganish qobiliyati, ishonchlilik, mustaqillik, majburiyat yo'nalishini natijalari, sadoqat, o'z-o'zini nazorat qilish, qiziquvchanlik, odob, adolat. Shunday qilib o'zini o'zi takomillashtirish. Ya'ni shaxsiy fazilatlar qatorida quyidagilar kiradi: mustaqillik, mustaqil fikrlash, intellektual o'zini takomillashtirish, bilim olishga odatlanish, xushmuomalalik, jamoadoshlar bilan muomalada madaniyatga ega bo'lish, mehribonlik, xayrixohlik tuyg'usi, tirishqoqlik, oldiga qo'ygan maqsad sari harakat qilishda astoydil yondashuvdir. Halollik barcha jabhada adolatli va vijdonli bo'lish, javobgarlik, mas'uliyatni his qila bilish, hurmat,
atrofdagilarga hurmat bilan munosabatda bo'la olish. Ishonch qat'iyatning asosi hisoblanadi. Intizom esa tartib va samaradorlikning asosi. Minnatdorchilik shaxsiy va jamoaviy munosabatlarda minnatdorchilik bildira olish hisoblanadi. Qiziquvchanlik turli sohalarda oson o'rganishning asosi bo'lib xizmat qiladi. Obyektiv voqea, hodisa va shaxslarni to'g'ri baholash va tahlil qilishdir. Mahorat darajalari quyidagilardan iboratdir. Ya'ni qobiliyatlilik, iste'dod va daho. Bolaning o'zini o'zi qadrlashi, unga qo'yiladigan talablarni anglashi, o'zini boshqa odamlar bilan taqqoslash asosida taxminan 3-4 yil ichida paydo bo'ladi. Maktab ostonasida o'zini o'zi anglashi va xatti-harakatlarni ixtiyoriy tartibga solishning yangi darajasi paydo bo'ladi. Bu bolada uning ichki pozitsiyasini shakllanishi bilan tavsiflanadi. O'ziga, odamlarga, atrofdagilarga, dunyodagi nisbatan barqaror munosabatlar tizimini, kelajakda bolaning ichki pozitsiyasi, uning mustaqilligi, qat'iyatliligi, mustaqilligi va maqsadga muvofiqligi namoyon bo'ladigan boshqa ko'plab shaxsiy xususiyatlarning, xususan kuchli, irodali xususiyatlarning paydo bo'lishiga va rivojlanishi uchun boshlang'ich nuqtaga aylanadi. O'qituvchi hisobga olishi kerak bo'lgan quyidagi holatlar bor. Ya'ni bolalarning salomatligi holati, asosiy fanlar bo'yicha muvaffaqiyatga erishish holati, nutqning rivojlanish darajasi, o'qituvchining tinglash va eshitish, savollar berish qobiliyati ham muhim ahamiyatga ega. O'quv muammosini qabul qilish va hal qilish istagi, tengdoshlari bilan muloqot qilish qobiliyati, sinfda o'z harakatlarini nazorat qilish qobiliyati. Shu bilan birgalikda talabalar, siz bugungi kunda boshlang'ich sinf o'quvchilarini muvaffaqiyatga erishishi uchun shu narsani alohida e'tibor berishingiz kerakki, ularning ota-onasi, oilasi, mahallasi oldida qanday munosabatda bo'lmoqda. Ya'ni bolalarning ota-onasining xarakteri, ularning o'zini tutishiga albatta e'tiborli bo'lishingiz kerak. Ya'ni bizda shunday bir psixologlarning fikri bor. Ya'ni siz farzandingizni yoki o'quvchingizni tarbiyalamoqchi bo'lsangiz, ularga yaxshi axloqiy fazilatlarni singdirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizdan boshlang. Ya'ni siz o'zingiz qanday ijobiy tarbiyali fazilatlarga ega bo'lsangiz, sizning farzandingiz yoki sizning o'quvchingiz ham xuddi shunday ijobiy xislatlarga ega bo'ladi. O'sha xonadonda yashovchi ota-ona muvaffaqiyatga erishish uchun o'zi qanday yo'llarda borishligini o'zi anglagan bo'lsa, uning farzandi ham albatta qiynalmasdan muvaffaqiyatga erishishga harakat qiladi va bunga uning otasi yoki onasi misol bo'ladi. Va yana shuni ta'kidlab o'tishim lozimki, bolalar muvaffaqiyatga erishish uchun albatta kimgadir taqlid qila boshlaydi. Bu taqlid qiladigan insonlarimiz, o'zimizning ota-onamiz, bobo-buvimiz yoki ustozimiz, yana boshqa qo'yingki, o'zi havas qiladigan insonlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham muvaffaqiyatga erishish uchun albatta boshlang'ich sinf o'quvchilarida to'g'ri tanqid qila oladigan, to'g'ri kimgadir taqlid qila oladigan insonlarga aylanishimiz lozim. Ya'ni o'quvchilar bizdan muvaffaqiyatga erishish uchun o'rnak olsin, ya'ni bizga qarab tanqid qilsin va bizni to'g'ri xislatlarimizni, ya'ni chiroyli xarakterlarimizni o'zlarida mujassamlashtirsin. Va siz shu bilan bir qatorda boshlang'ich sinf o'quvchilarini ota-onalar bilan alohida ishlashingiz lozim. Ularga to'g'ri yo'nalishlar berishingiz lozim. Ya'ni kim bolaga to'g'ri o'tir, to'g'ri gapir, xushmuomala bo'l deb ta'kidlashi bilan bir qatorda o'zlari buni aksini qo'llasa, bu bolada muvaffaqiyatga erishishni albatta biz ko'rmasligimiz mumkin. Shuning uchun ham har bir yaxshi natijani albatta o'zimizdan, ota-onalardan va ustozlardan kutishimiz lozim. Shundan so'nggina bu bolalarda aks etadi. Hurmatli talabalar,
Bugungi mavzumizni xulosa o'rinda men sizlarga shuni alohida ta'kidlab o'tishim lozimki, siz o'zingizga biriktirilgan, ya'ni o'sha sinfda o'quvchilaringizni muvaffaqiyatga erishish uchun juda ham e'tiborli bo'lishingiz kerak. Ya'ni kim siz nimalarga e'tibor berishingiz kerak? O'quvchingizni passiv, ya'ni o'zini orqaga tortib turuvchi, gapirmasdan, uyalchang bo'lgan o'quvchilarimiz ko'proq muvaffaqiyatga erishishi mumkin. Buning uchun siz quyidagi ishlarga albatta urg'u bering. Ya'ni ularni jamoa orasida maqtashni biling, jamoa orasida uni ruhiyatini ko'tarishni biling, uni ozgina bo'lgan yutug'ini bo'rttirib ko'rsating va shunda siz ko'rasizki, yillar o'tib, o'sha o'zini orqaga tortib, aralashmay, fanlarni past o'zlashtiruvchi o'quvchi ham juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishishi mumkin. Va aksincha darslarda qiziquvchan, faol qatnashayotgan o'quvchini ham siz vaqtida rag'batlantira olmasangiz, u kelajakda muvaffaqiyatga erishishda oqsoqlikda qolishi mumkin. Ya'ni u o'z yo'lini topishga qiynalishi mumkin. Siz albatta o'quvchilaringizni har bir yutug'ini juda ham ko'klarga ko'tarib, maqtab, ularga ruhiyatini ko'tarishni o'z vaqtida amalga oshirishingiz kerak. Va siz bu bilan birgalikda ota-onalar bilan ham to'g'ri ishlar olib borishingiz kerak. Ya'ni uning farzandini nimalarga iqtidori bor, qaysi sohada qobiliyatli ekanligini ota-onasiga aytib o'ting va uni rag'batlantirib boring. Sizni o'quvchingiz matematikada yaxshi o'zlashtira olmayotgan bo'lishi mumkin, lekin u rasm darsida juda ham chiroyli rasm chizishi yoki musiqa darslarida ovozi chiroyli bo'lishi mumkin. Buni ota-onasiga o'z vaqtida bildirib borishingiz va o'quvchini hammani oldi mana shu narsalarni juda ham yaxshi uddalaydi deya uni maqtab o'tishingiz ham bu muvaffaqiyatga erishish uchun bir turtki hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda, hurmatli talabalar, siz o'z o'quvchilaringizni muvaffaqiyatga erishish uchun o'zlarini o'zlari tarbiya qilishni o'rgatishingiz lozim. Ya'ni siz bunda qanday yo'llardan foydalanishingiz mumkin? Misol uchun ertaklar aytish, qisqa metrajli ertaklarni intonatsiya bilan o'qib berib, ya'ni o'zingiz sinfingizdagi o'quvchilarni misol tariqasida, mana shunaqa sinf bor ekan, unda bir o'quvchi dangasa ekan, bu yaxshimi o'quvchilar deya buni misol qilib, ya'ni o'sha o'quvchini ismini aytmagan holda ularni misol qilsangiz, o'sha yerdagi past o'zlashtiruvchi o'quvchi yoki dangasalik qilayotgan o'quvchi nima qiladi? Albatta bu gap o'ziga yetib boradi va o'zini o'zi tezda to'g'irlashga, dangasalik qilmaslikka, o'zini o'zini ustida ishlashga harakat qiladi va muvaffaqiyatga erishishga u ham ancha-muncha ildamroq qadamlar tashlay boshlaydi. Shu bilan bir qatorda, aziz talabalar, siz o'quvchilaringizni xususiyatlarini ijobiy his tomonidan shakllanishi uchun ularga quyidagi xarakterlarini albatta nazorat qilishingiz lozim. Ya'ni odobli bo'lishi, adolatli bo'lishi, o'zini takomillashtirish uchun, o'z ustida ishlayotganligi uchun unga mustaqil vazifalar berishingiz, mustaqil o'zingiz xohlagan mavzuda rasm chizing yoki mustaqil o'zingiz xohlagan mavzingizda misol va masallar ishlang, xohlagan joyingizda, xohlagan kitobingizdan deya topshiriq berishingiz mumkin. Bunda ham o'quvchi o'zining o'zlashtirish qobiliyatidan kelib chiqib vazifalarni bajaradi. Bu ham uni muvaffaqiyatga erishishiga bir ildam qadam hisoblanadi. Ularni xarakterini shakllanishida, o'zini o'zini takomillashtirishiga albatta siz turtki bo'lishingiz kerak. Ya'ni ularni bilim olishiga odatlantirishingiz, jamoadoshlari bilan xushmuomalada bo'lishiga, ularni madaniyatli bo'lishiga, ko'cha-ko'yda kattalarga salom berishi va ota-onasi bilan xushmuomala bo'lishi, ular har bir kattalarga salom va rahmatni kanda qilmasligini siz kunda, soatda ta'kidlab o'tishingiz, bu ham o'quvchilarni xushmuomala bo'lishi uchun juda ham yaxshi sabab bo'la oladi. Yana shu bilan bir qatorlikda tirishqoqlik bilan o'quvchilarni oldiga qo'ygan maqsadlari sari harakat qilishiga
asosiy turtki ham siz talabalar, ya'ni bo'lajak o'qituvchilar hisoblanasiz. Bunda ularni halollikka, vijdonlilikka o'rgatishingiz, mehribonlik, javobgarlikka va boshqalarni hurmat qilishga ham o'rgatib borishingiz lozim. Darsimiz so'ngida shuni sizga ta'kidlab o'tishim lozimki, sinfdagi o'quvchilarni har birini qay darajada muvaffaqiyatli bo'lishi albatta uning ota-onasi va o'qituvchilarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ham siz qat'iyat bilan har bir o'quvchini muvaffaqiyatga erishishi uchun bel bog'lashingiz lozim. Bu uchun tinmay mehnat qilishingiz, ota-onalar bilan doimiy birga hamkorlikda ishlarni olib borishingiz lozim.